Sen maqtagan kitobni oldim. Rostdanmi? Sotib oldingmi? Yo'q, qayerda? Men kitobga pul sarflarmidim. Kursdoshimdan vaqtinchalik olib turdim. Agar kitob sen aytganday bo'lmasa, o'zingdan ko'r. Meni aytdi deysan. U kitob senga ma'qul bo'ladi. Axir u shayton haqida. Oddiy bir kitobni orqasidan bunchalik katta ketaverma. Mayli, kitobni o'qishim kerak. Sendan bu gapni eshitish g'alati ekan. G'alati narsalar hayotimiz zerikarli bo'lmasligi uchun. Bahor kunlarining birida, dim oqshom chog'ida, Moskvadagi Patriarx yo'li xiyobonida ikki kishi paydo bo'ldi. Bu ikki adib endigina yashil libos kiya boshlagan jo'kalar soyasidan panoh topishgan zahoti ola-bula bo'yalgan tepasiga pivo va suvlar deb yozilgan do'konchaga otilishdi. Agar yanglish eshitmagan bo'lsam, siz Isoni dunyoga kelmagan deb aytdingiz shekilli, so'radi ajnabiy, ko'm-ko'k ko'zini Berliozga tikilib. Lekin vidolashuv oldidan o'tinib so'rayman sizdan. Hech bo'lmasa shaytonning borligiga ishoning. Yagona iltimosim shu. Bilingki, buni isbotlovchi 7-dalil mavjud. U eng ishonchli dalil. Hademay o'zingiz shohid bo'lasiz. Meni hozirgina Patriarx yo'lida tramvay bosib ketdi. Dafn juma, kunduz 3 da. Yetib keling Berlioz. Jarga gumburlab yiqilishdi. Shunda atrofdagi qoyalar ham, maydoncha ham, oydin yo'lka ham, Yershalayim ham hammasi g'oyib bo'ldi. Bo'lishi mumkin emas. Kim u?